1400 lik bolalari, obunachilar. O'sha 1400 ga berilmay, birinchi o'yinida ko'zi ko'r bo'lib quyilgan. Tuxumlariga zaka solamiz, do'stlar. 18 mart bugungi kun, do'stlar. Ko'rib maza qilinglar. Ikki uya tuxum bo'lib qoldi, obunachilar, mana shulardan ikki uya. O'sha 1400 lik mana bolalari. Xudo xohlasa, kuzda o'ynaymiz. Ertangilar. Samoylar. Ay, janavorlar. 1400 lik bolalari, obunachilar. Mana cho'jalar. Xudo xohlasa, ulardan xabarlayim boran, ikkitasini 3,5 ming dollarga berganman. Mana shu bolalarni. Ova o'sha 1400 ga berilmay, birinchi o'yinida ko'zi ko'r bo'lib quyilgan. O'sha xo'rozimiz.